Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Mana yangi turdagi podstavkalarimiz ham tayyor bo'ldi. Xudo xohlasa gul bayramiga tayyorlashni boshladik. Juda ko'pchilikning talabiga binoan mana yangi turdagi, yangi rangdagilarni ham chiqarishni boshladik. Asosan mana hozir qora rangi tayyor bo'ldi. Kimdir zakaz qilsa, boshqa rangdagilarini tayyorlab beraveramiz. Uyingizni yoki mebelingizni rangiga qarab. Hozircha mana oq va qora ranglari tayyor. Mana har xil turdagisi bor, ko'rsanglar bo'ladi. Juda ham chiroyli. Kattaroq tuvaklarni qo'shsanglar ham bemalol bo'ladi. Og'ir yuklarni ham bemalol ko'taradi. Sinovdan o'tgan hammasi. Juda ko'pchilik obunachilarimiz sotib olishyapti. Bularni narxiga keladigan bo'lsak, birma-bir aytib ketaman bo'ylari bilan. Xo'p, birinchi podstavkamiz mana 5 taligimiz. 5 talik podstavkamizni oq ranglisi bo'yi 1 metr bularni. Oq ranglisi 300 ming so'm, qora ranglisi 400 ming so'm. Qora ranglisi ozgina qimmatroq, chunki ozgina materialda farqi bor, qimmatroq chiqadi. Shuning uchun 400 ming so'mdan deb narx qo'yilgan. Mana keyingisi 7 taligimiz. 7 taligimizni bo'yi 1.30. Oq ranglisi 400 ming so'm, qora ranglisi 500 ming so'm. Barcha viloyatlarga dastavkamiz bor. BTS pochta orqali jo'natib beramiz. Zakaz qilsanglar bo'ladi. Telefon raqamlarimizni ham birovlar aytib ketaman. Telefon raqamlarimiz 94lik 495 10 01 raqamlariga telefon qilsanglar, ustamizning raqamlari, o'zlari javob beradilar hammasiga. Nechtaligi kerak bo'lsa murojaat qilsanglar bo'ladi. Telegram kanalimiz ham bor. Podstavki uz deb yozsanglar Telegramdan chiqadi. Xo'p, navbatdagisi mana 9 taligimiz. 9 taligimizni narxi 600 ming so'm. Bu qora ranglisi, hozir oq ranglisi ham bor, uni ham ko'rsatib o'taman. Xo'p, keyingisi mana yangi turdagisi podstavkamiz chiqqan. Buni bo'yi 1,5 metr. Bunga bemalol 8 ta, 9 ta, 10 tagacha gul qo'ysanglar bo'ladi. Juda ham baquvvat, yaxshi ishlangan. Bo'ylari ham balandgina, 1,5 metrdan. Xo'p, keyingi podstavkamiz mana bu 10 talik podstavkamiz. Buni bo'yi 1,5 metr. 10 taligimiz ham juda ham chiroyli. Mana shunaqa xonani burchak qismiga joylashtirsanglar bo'ladi. Juda ham chiroyli chiqadi. Keyingi podstavkamiz, buni narxini aytib o'tmadim. Bu 700 ming so'm qora ranglisi, oq ranglisi ham bor. Unisi 600 ming so'm. Telegram kanalimizdan murojaat qilsanglar, yana arzonroq qilib berishimiz mumkin, kelishilgan holatda. Xo'p, keyingisi mana katta podstavkamiz bor. Bunga alohida lampochka ham o'rnatib beramiz. Ko'proq fialka boqadiganlar olishadi. Mana tag qismlariga lampochkalar o'rnatib beriladi. Qorong'i xonalarga qo'ysanglar ham bo'ladi. Yoritib beramiz. Telegram kanalimizda bor, hammasi rasmlari, lampochkalari bilan qo'yilgani. Buni narxi 1 million so'm. Bo'yi 1.80, eniga 1.70. Juda ham katta, chiroyli podstavkalarimizdan bittasi. Xo'p, keyingisi bu ham katta podstavkalarimizdan bittasi. 14 talik. 14 ta gul joylashtirsanglar bo'ladi, juda ham chiroyli. Kattagina podstavka. Buni bo'yi 1.70. Balandgina, juda ham chiroyli podstavka. Hop, keyingisi mana yangi chiqargan podstavkalarimizdan bittasi. Bu ham juda ham chiroyli. Buni narxi 600 ming so'm. Mana oyoqlari ham balandroq qilib chiqarishni boshladik. Oldin talabga qarab chiqarib beraveramiz. Xohlasanglar balonli desanglar, balonli qilib beramiz, g'ildirayli. Yoki mana shunaqa bir joyda turadigan bo'lsa, oyog'i regulirovka bo'ladi. Shunaqa oyoqcha ham qo'yib beraveramiz. Keyingi подставка miz mana to'qqiztaligimizni oq ranglisi, boya aytib o'tdim. Bu 500 000 so'm. Bu arzonroq turadi bunisi. Mana yettitaligimiz ham, mana oq ranglisi yana bu tomonda ham. Bu 400 000 so'm. Zakaz bermoqchi bo'lsanglar, yana bir bor telefon raqamlarimizni aytamiz. 94lik 495 10 01 raqamlarga telefon qilsanglar, usta akamizni nomerlari, o'zlari barcha savollarga javob beradilar. Yoki Telegram kanalimiz Podstavki uz Telegram kanali orqali murojaat qilsanglar ham bo'ladi. Bir-biridan chiroyli подставка lar. Yana boshqa turdagilari ham bor. Hozircha tayyor holatdagilarini sizlarga обзор qilib berdim. Zakazga qarab, kimga qanaqasi kerak bo'lsa yoki qanaqa rangdagisi kerak bo'lsa, tayyorlab beramiz. Aloqaga chiqib, zakaz bersanglar bo'ldi.